Amirxon do'stim yutqazdi. Man o'zimga bunday achinmadim. Yuragi bor мужик lar hammasi achindida, bilamanda. O'rtog'im menga ko'p dalda bo'ldida, shu yutqazganimga ham. O'rtoq, o'ylamang, bir narsani aytib ketay, bir ikkita aktivist blogerlar borda, bir aktivist 3-4 million yig'ib olgan, qayerqa paxta bo'lsa, qayerqa aktiv bo'lsa, o'sha yoqqa yuriydi. Kim zo'r bo'lsa, yoniga tiqilib oladi. Bir ikkitasi bor 3-4 millionlik. O'shani kommentda ham нормальный blogerlar yozyapti, bekor qo'yibsiz. Kim zo'r bo'ladi, qo'yadi aktivistini borib, mana aktiv qayerqa yig'ilgan, aktiv qo'yadi. San o'shalarni qo'liga aka перчатка tiqib, ringga tiqib yuborish kerakda. Bir narsani tushunmaydi, bir narsani tushunmaydi, o'tirib olib video qo'yishni biladi. Alloh insof bersin, inshaalloh sizlarni Alloh наказать qiladi hali. Alloh наказать qiladi inshaalloh sizlarni. Qo'yganni qaranglar, kim nima zo'r video chiqadi, qayerqa? Birinchilik o'zini sahifasiga qo'ysanglar, shuni yoshir, mo'minni bitta aybini yoshir, san Alloh aybini yoshiradi. Va Alloh insof bersin.